Assalomu alaykum, online reklama agentligining YouTube'dagi kanali a'zolari. Bugun 19-yanvar 2022-yil. Sizler uchun soliq inspeksiyasi va boshqa bir nechta tashkilotlardan yangi bo'sh ish o'rinlarini tayyorladik. Bu bo'sh ish o'rinlarini qayerdan oldi ekan deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Manbamiz argos.uz Xorazm viloyat filiali hisoblanadi. Qani boshladik. Bugungi yangi kelgan bo'sh ish o'rinlari bilan tanishamiz. Gürlən tümani Dövlət Salıq İnspeksiyasiga hisobni yuritish va byudjet daromadlarini prognozlashtirish bo'limi Dövlət Salıq inspektori lavozimiga ishga taklif qilamiz. İş haqqi shtat jadvali bo'yicha bo'ladi. Hujjatlarni qabul qilish vaqti 27-yanvargacha. Talablar: moliyaviy hisobotlarni qonun hujjatlariga mosligini aniqlash, davlat byudjetiga tushumlarni oshirishga o'z hissasini qo'shishi kerak bo'ladi. Murojaat uchun telefon 99 894 230 2131. Manzil: Xorazm viloyati, Gurlan tumani. Qazarasp tumani Davlat soliq inspeksiyasiga sayyor soliq tekshiruvchilari shobasi Davlat katta soliq inspektori lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ish haqqi shtat jadvali bo'yicha bo'ladi. Hujjatlarni qabul qilish vaqti 27-yanvar kunigacha bo'ladi. Talablar: ish faoliyatiga yangilik va innovatsion g'oyalarni tatbiq etishi, soliq tekshiruvchilarini xolislik, halollik va maxfiylik prinsipi asosida olib borishi, davlat byudjetiga tushumlarni oshirishga o'z hissasini qo'shishi kerak bo'ladi. Murojaat uchun telefonlar 99 862 223 10 10, 99 862 223 1109 raqamlariga qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Manzil: Xorazm viloyati, Xazaras tumani, Gayazov ko'chasi 10-uy. Qanday qilib hujjat topshirsam ekan deb o'ylayotgan bo'lsangiz, videomizni oxirigacha ko'rishni maslahat beramiz. Chunki videomiz oxirida hujjat topshirish bo'yicha qo'llanma bor. O'sha qo'llanmaning videosini joylab o'tamiz. Urganch tumani Davlat soliq inspeksiyasiga sayyor soliq tekshiruvlari shobasiga Davlat katta soliq inspektori lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ish haqqi shtat jadvali bo'yicha bo'ladi. Hujjatlarni qabul qilish 27-yanvar kunigacha. Talablar: ish faoliyatiga yangilik va innovatsion g'oyalarni tatbiq etishi, soliq tekshiruvchilarini xolislik, halollik va maxfiy prinsipi asosida olib borishi, davlat byudjetiga tushumlarni oshirishga o'z hissasini qo'shishi lozim bo'ladi. Murojaat uchun telefonlar 99 862 223 10 10 99 862 223 11 09 Manzil: Xorazm viloyati, Urganch tumani, Mustaqillik ko'chasi 15-uy. Urganch shahar Davlat soliq inspeksiyasiga sayyor soliq tekshiruvlari shobasi Davlat katta soliq inspektori lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ish haqqi shtat jadvali bo'yicha. Hujjatlarni qabul qilish vaqti 27 yanvar 2022-yilgacha. Talablar: ish taqsimoti va lavozim yo'riqnomasi bo'yicha vazifalar Soliq kodeksida belgilab berilgan hukumat qarorlari, farmonlari bilan yuklatilgan majburiyatlarni bajarish kerak bo'ladi. Murojaat uchun telefonlar 99 862 223 10 10 99 862 223 11 09 Manzil: Xorazm viloyati, Urganch shahri, Al-Xorazmiy ko'chasi 34-uy. Onka tuman soliq inspeksiyasiga Davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i o'rinbosari lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ish haqqi shtat jadvali bo'yicha bo'ladi. Hujjatlarni topshirish kuni 27 yanvar 2022-yilgacha. Talablar: ish faoliyatiga yangilik va innovatsion g'oyalarni tatbiq etishi, soliq tekshiruvchilarni xolislik, halollik va maxfiylik prinsipi asosida olib borishi, davlat byudjetiga tushumlarni oshirishga o'z hissasini qo'shishi kerak. Murojaat uchun telefonlar 99 862 223 10 10 99 862 223 11 09 Manzil: Xorazm viloyati, Xonqa tumani, Haqlar do'stligi ko'chasi 37-uy.
Xorazm viloyati Davlat soliq boshqarmasiga tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash shobasi Davlat bosh soliq inspektori lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ish haqqi shtat jadvali bo'yicha bo'ladi. Hujjatlarni qabul qilish vaqti 27 yanvar 2022 yilgacha. Talablar: ish faoliyatiga yangilik va innovatsion g'oyalarni tatbiq etishi, soliq tekshiruvchilarni xolislik, halollik va maxfiylik prinsipi asosida olib borishi, davlat byudjetiga tushumlarni oshirishga o'z hissasini qo'shishi kerak. Murojaat uchun telefonlar: 99 862 223 10 99 862 223 1109 Manzil: Xorazm viloyati, Urganch shahri. Xorazm viloyati transport boshqarmasiga avtotransport tashuvlarini muvofiqlashtirish va nazorat bo'limi Shovot tumani 1-toifali inspektor lavozimiga ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1,484,532 so'm. Hujjatlarni qabul qilish vaqti 27 yanvar 2022 yilgacha. Talablar: zamonaviy axborot texnologiyalaridan samarali foydalanishni mukammal bilishi hamda davlat tilida ish yuritishni bilishi kerak bo'ladi. Murojaat uchun telefon 99 893 465 0570. Manzil: Xorazm viloyati, Shovot tumani. O'simliklar karantini davlat inspeksiyasining Xorazm viloyat hududiy karantin inspeksiyasiga zararli organizmlarni prognozlash va monitoring qilish bo'yicha bo'lim boshlig'i lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ish haqqi shtat jadvali bo'yicha bo'ladi. Hujjatlarni qabul qilish 27 yanvar 2022 yilgacha. Talablar: ma'lumoti oliy, qishloq xo'jaligi oliygohining agronom, entomolog, agrobiolog, o'simliklar karantini va himoyasi mutaxassisligini egallagan bo'lishi shart. Zararli organizmlarni prognozlashtirish va monitoring qilish bo'yicha 3-5 yil ish tajribasiga ega bo'lishi kerak. Kompyuter, internet tarmoqlaridan mustaqil foydalana olishi talab etiladi. Murojaat uchun telefon 99 893 745 80 82. Manzil: Urganch shahri. O'simliklar karantini davlat inspeksiyasining Xorazm viloyat hududiy karantin inspeksiyasiga bosh buxgalter lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ish haqqi shtat jadvali bo'yicha bo'ladi. Hujjatlarni qabul qilish vaqti 27 yanvar 2022 yilgacha. Talablar: bosh buxgalter lavozimiga buxgalter sohasi bo'yicha oliy ma'lumotga va shu sohada kamida 3 yillik ish tajribasiga ega bo'lishi kerak. Murojaat uchun telefon 99 893 745 80 82. Manzil: Urganch shahri. O'simliklar karantini davlat inspeksiyasining Xorazm viloyat hududiy karantin inspeksiyasiga Xiva tumani akt bo'yicha yetakchi mutaxassis ishga taklif qilamiz. Ish haqqi shtat jadvali bo'yicha bo'ladi. Hujjatlarni qabul qilish 27 yanvar 2022 yilgacha. Axborot texnologiyalari yo'nalishlari bo'yicha oliy ma'lumotli va tajribali mutaxassis bo'lishi lozim. Murojaat uchun telefon 99 893 745 80 82. Manzil: Urganch shahri. O'simliklar karantini davlat inspeksiyasining Xorazm viloyat hududiy karantin inspeksiyasiga Xazarat tumani akt bo'yicha yetakchi mutaxassis ishga taklif qilamiz. Ish haqqi shtat jadvali bo'yicha bo'ladi. Hujjatlarni qabul qilish vaqti 27 yanvar 2022 yilgacha. Talablar: axborot texnologiyalari yo'nalishlari bo'yicha oliy ma'lumotli, tajribali mutaxassis bo'lishi lozim. Murojaat uchun telefon 99 893 745 80 82. Manzil: Urganch shahri. Yangi bozor tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga davlat xususiy sherikchilik asosida maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyatini tashkil etish bo'yicha mutaxassis lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ish haqqi shtat jadvali bo'yicha bo'ladi. Talablar: o'z yo'nalishi iqtisodiy, moliyaviy, muhandislik bo'yicha kamida bakalavr darajasidagi oliy ma'lumotli bo'lishi, xorijiy tillardan birining boshlang'ich bosqichini va axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanishni bilishi kerak. Hujjatlarni qabul qilish vaqti 27 yanvar 2022 yilgacha.
Murojaat uchun telefon 99 899 527 1071. Manzil: Xorazm viloyati, Yangi Bozor tumani, Fidokorlar ko'chasi 28-uy. O'simliklar karantini Davlat inspeksiyasining Xorazm viloyat hududiy karantin inspeksiyasiga yetakchi mutaxassis ishga taklif qilamiz. Ish haqqi 1 million 34 854 so'm. Hujjatlar 27 yanvar kunigacha qabul qilinadi. Ish vaqti soat 9:00 dan 18:00 gacha. İş günleri düşənbədən cümə geçe. Müraciət üçün telefon 99 893 745 80 82. Mənzil Ürgen Şəxri. O'simliklar karantini Davlat inspeksiyasining Xorazm viloyat hududiy karantin inspeksiyasi Yangi Bozor tumaniga bo'lim mudiri boshlig'i lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ish haqqi shtat jadvali asosida bo'ladi. Hujjatlarni 27 yanvar kunigacha topshirishingiz so'raladi. Talablar: oliy ma'lumotli, qishloq xo'jaligida tajribaga ega bo'lishi, o'simliklar karantini va himoyasi, agronom, entomolog, agrobiologlar mutaxassisliklari bo'yicha va shu sohada 3 yildan 5 yilgacha ishlagan bo'lishi talab etiladi. Shuningdek, o'z tumanini yaxshi bilishi talab qilinadi. Murojaat uchun telefon 99 893 745 80 82. Manzil: Xorazm viloyati, Yangi Bozor tumani. O'simliklar karantini Davlat inspeksiyasining Xorazm viloyat hududiy karantin inspeksiyasi Shovot tumaniga bo'lim mudiri boshlig'i lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ish haqqi shtat jadvali asosida bo'ladi. Hujjatlarni topshirish vaqti 27 yanvar 2022 yilgacha. Talablar: oliy ma'lumotli, qishloq xo'jaligida tajribaga ega bo'lishi, o'simliklar karantini va himoyasi, agronom, entomolog va agrobiologlar mutaxassisliklari lavozimida 3 yildan 5 yilgacha ishlagan bo'lishi lozim bo'ladi. O'z tumanini yaxshi bilishi talab qilinadi. Murojaat uchun telefon 99 893 745 80 82. Manzil: Xorazm viloyati, Shovot tumani. Xorazm viloyati o'simliklar karantini va himoyasi hududiy boshqarmasiga Bog'ot tumani bo'lim mudiri boshlig'i lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ish haqqi shtat jadvali bo'yicha bo'ladi. Hujjatlarni qabul qilish 27 yanvar 2022 yilgacha. Talablar: oliy ma'lumotli, qishloq xo'jaligida tajribaga ega bo'lishi, o'simliklar karantini va himoyasi, agronom, entomolog, agrobiologlar mutaxassisliklari bo'yicha shu sohada 3 yildan 5 yilgacha ishlagan bo'lishi talab etiladi. Shuningdek, o'z tumanini yaxshi bilishi lozim bo'ladi. Murojaat uchun telefon 99 893 745 80 82. Manzil: Xorazm viloyati, Bog'ot tumani. Hurmatli kanalımız a'zolari, sizler uchun endi hujjatlarni topshirish bo'yicha video qo'llanmani e'tiboringizga havola qilib o'tamiz. Oh,
Hürmetli kanalımız azaları, bugün tayyorlagan devlet işleri boyunca boş iş rollarımız şulardan ibaret idi. Sizge hem iş gerek mi? Unday buladegen bolsa, komentarilerde yazıp kaldırın. Kaysi tümenden, kaysi vilayetten, ya ki kaysi yönelik boyunca boş iş rolları gerek buladegen bolsa, elbette yazıp kaldırın. Biz, siz yazgan, vilayet, tümen, ya ki yönelikler boyunca boş iş rollarını çıkarışka hareket kılamız. Keyingi videolarda görüşkünce, hayır, sağ salamat bolin.